muallim o'quvchi yangi o'quv yili boshlandi oltinchi sinf rahbari sobiq beshinchi sinf o'quvchilari oldida turar edi u barcha o'quvchilarga bir qator nigoh tashlab turib men hammangizni yaxshi ko'raman sizlarni qayta ko'rib turganimdan judayam xursandman dedi biroq uning bu gapi yolg'on edi chunki u oldingi partalarning birida o'tirgan bir, bir bolani uncha suymas edi o'qituvchi bu sinfga o'zi o'tgan yildan rahbar bo'lgani uchun u bolani taniganiga bir yil bo'lgandi o'shanda u bu o'quvchining boshqa bolalar bilan hech ham o'ynamasligini doim kir kiyimda yurishini va hech yuvinmaganidan undan sassiq hid anqib turishini sezgan edi o'qituvchining bu o'quvchiga bo'lgan munosabati borgan sari yomonlashib borardi hatto uning yozma ishlarini ko'rmasdanoq bitiklari ustidan qizil qalam yurgizib bir baho qo'yib tashlagisi kelardi bir kuni maktab rahbariyati barcha o'quvchilarning maktabga kirgandan beri hozirga qadar to'plangan tavsifnomalarini tahlil qilib ko'rish haqida topshiriq berdi o'qituvchi odatda o'ziga yoqmagan o'quvchilarning ma'lumotnomasini hujjat to'plamining oxiriga qo'yardi nihoyat mazkur bolaning tavsifnomasiga ham yetib keldi va uni istar istamas o'qishni boshladiyu hayratdan qotib qoldi birinchi sinfda o'qitgan o'qituvchisi shunday yozgan edi bu yorqin bola kulgisidan nur taraladi uy vazifalarini vaqtida a'lo darajada bajaradi xulqi ham namunali ikkinchi sinf o'qituvchisi esa u haqida bu ajoyib bola do'stlari uni yuqori baholaydi biroq uning oilasida muammosi bor onasi davosi yo'q kasal bilan kasallangan deb yozganda. 3 sinf o'qituvchisi onasining o'limi unga qattiq ta'sir qildi u bor kuchi bilan harakat qilyapti biroq otasi unga befarq agar biror chora qilinmasa oilaviy muammolari uning o'qishiga ta'sir qilishi mumkin to'rtinchi sinf o'qituvchisi o'qishga qiziqishi yo'q do'stlari ham deyarli yo'q darsda ko'pincha uxlab qolaveradi deb yozishgandi o'qituvchi tafsisnomani o'qib chiqar ekan o'z qilmishidan uyalib ketdi bayram kuni o'quvchilar unga sovg'alar olib kelganida u o'zini yana ham yomon ko'rib ketdi o'zi yoqtirmay hadeb kamsitib yurgan haligi o'quvchisi dag'al jigarrang qog'ozga o'ralgan sovg'a keltirgan edi o'ramini ochishganda bir ikkita ko'zi to'kilib tushgan nimdosh bulaguzuk bilan shisha idishning yarmiga ham yetmaydigan atirni ko'rib ba'zi bolalar bexos kulib yubordi shu payt o'qituvchi hushyorlik qilib juda ham go'zal ekan a deyish bilan kulgini kesib qo'ydi va atir qo'yilgan shishachaning qopqog'ini ochib bilaklariga surtdi o'sha kuni yoqimsiz bola darsdan keyin qolib ko'zlari chaqnagancha o'qituvchisining oldiga keldida bugun hidingiz onamning hidiga o'xshab qolibdi dedi bu gapni eshitgan o'qituvchi bolani kuzatguncha o'zini arang ushlab turdiyu u xonani tark etishi bilan ho'ngirab yig'lab yubordi shu kundan boshlab o'qituvchi bolalarga nafaqat adabiyot ona tili va matematikani balki ezgulik mehr oqibat va rahim shafqatni ham o'rgata boshladi oradan biroz vaqt o'tib o'quvchimiz mo'tadil hayotga qayta boshladi o'quv yili nihoyasiga borib esa u eng a'lochi o'quvchilarning biriga aylandi o'qituvchi har doimgidek barcha o'quvchilarni birdek yaxshi ko'rishini aytsa-da, endi u faqat haligi yomon ko'rgan o'quvchisini yaxshi ko'rar va qadrlar edi bir yildan so'ng o'qituvchi boshqa bolalarga dars berishni boshladi bir kuni kutilmaganda uning qo'liga bir maktub kelib tushdi u o'sha sobiq o'quvchisidan kelgan edi maktubda siz hayotimdagi eng yaxshi o'qituvchim bo'ldingiz degan gap katta katta harflarda yozilgan edi oradan yana besh yil o'tib o'qituvchi sobiq o'quvchisidan yana bir maktub oldi unda o'quvchisi kollejni tugatgani va ballar bo'yicha kollejda eng a'lochi -çı o'quvchilar ichidan uchinchi o'rinni egallagani va haligacha o'sha maktabdagi o'qituvchisini eng zo'r o'qituvchi deb bilishi yozgan edi yana to'rt yil o'tdi o'qituvchi bu galgi maktubda shu so'zlarni o'qidi qiyinchiliklarga qaramay universitetni a'lo baholar bilan bitirish arafasidaman siz hayotimdagi eng yaxshi o'qituvchimsiz 4 yildan so'ng yana bir xat keldi bu safar o'quvchi universitetni tugatganidan so'ng bilimlarini oshirish uchun yana o'qishni davom ettirayotgani haqida yozgan edi xatning so'ngida o'quvchining ismi sharifi oldida doktor degan so'z ham turardi oldingi maktublar kabi bu xatda ham muallif maktab davridan beri qanchadan qancha katta kichik turli tuman o'qituvchilardan ta'lim olgan bo'lishiga qaramay şey siz eng yaxshi o'qituvchimisiz deb yozishni unutmagan edi keyingi maktublarning birida u otasi ikki yil oldin vafot etgani yaqinda uylanmoqchi ekanini aytib o'qituvchining odatda kuyovning onasi o'tiradigan joyda o'tirib duo qilib berishini iltimos qildi o'qituvchi taklifni qabul qildi to'y kuni o'qituvchi haligi bir ikkita ko'zi tushib qolgan bilaguzukni taqib marhuma ona foydalangan va uni eslatadigan atirni sepib keldi o'quvchi muhtarama muallimasi bilan ko'rishar ekan o'zi uchun aziz bo'lgan xush iforni tuyib to'lqinlanib ketdi va menga ishonganingiz uchun tashakkur e'tibor topib kerakli inson bo'lishga hamda o'z kuchimga ishonishga va yaxshi bilan yomonni ajratishga o'rgatganingiz uchun sizga ming rahmat dedi o'qituvchi ko'zlarida yosh bilan shunday dedi adashding bolam aslida bularning hammasini sen menga o'rgatding men seni tanimasimdan oldin qanday dars berish kerakligini bilmas edim rahmat senga a assim